Assalomu alaykum, akalar, ukalar, sizlar uchun yaxshi Spark mashinamiz kelgan. 2018-yilda ishlab chiqarilgan mashina 100% top-toza. Любой ustanov kelib tekshirib olaverasizlar. Hop, salon qismiga keladigan bo'lsa, operator ko'rsat salonni. Monitor, panitor, pult, mult hamma narsalar tayyor, yaxshi qo'ligacha qo'yib qo'yilgan. Bard, evakor коврик. Yurgan masofasiga kelsak, 53 509 kilometr masofani bosib o'tgan. Kraskalari 100% top-toza. Ko'ryapsizlar, mashinani harakati benzinda. Buna tez yurib o'tib ketsa, omon trek kirgan o'xshab ketadi. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsa, narxi necha pul deyotgan aka-ukalarga 6500 deyapmiz, tepasi yana ozgina kelishtirib beramiz, ko'p emas. Tez telefon qilinglar, pastda nomerlarni qoldiramiz.